Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom, yaxshimisizlar? Akajon, mana uyingizga kelib гибкий kamin qildirmoqchi bo'lgan ekansiz. Kelib o'lchadik, ko'rdingiz. Siz xohlagan fasonda qilib berdikmi uyingizni? Albatta. Juda chiroyli. Bo'ldi akajon. Qarang, bo'lmasam savolim shundayki, siz bu гибкий kaminni qayerdan topdingiz bizni заказ qilish uchun? Sizlarni internetdan topdim, Instagramdan. Telefon raqaminglar и shaxsan o'zingizni video nimalaringizni ko'rib turib, o'zingizni topib, telefonda gaplashib, chaqirtirdim, keldinglar, qilib berdinglar. Rahmat. Ha, bizni ishimiz ma'qul kelgani uchun aynan bizni aytdingiz aka, to'g'rimi? Albatta. Bo'ldi akajon, bu ko'cha qismimizda fasonini o'zingiz xohlagandek qilib berdik, to'g'rimi aka? To'ppa. Просто ozgina yangilik qildikki, bu yerga o'zimiz mana bu tumbalarini, sokillarini yonini o'zgacha qilib, dizayn bilan qilib berdik. Bu aka, ko'cha qismimiz sizga ma'qul keldimi? Ma'qul, ma'qul. Endi ichkari qismimizda, ichkari hovlimizda siz xohlagandek qilib berdik. Birgalikda yo'l boshlasangiz aka, ko'ramiz. Yuring. Bu hovli qismimiz. Bu uyni egasi mana o'zi xohlagandek qilib, mana tepalarimizda, pastlarimizda qora tumba qo'ymadik, chunki яркий roq свет xohlagani uchun qora ishlatmadik tepaga ham, pastga ham. Faqat bu yerda sokillarimizda qora qildik, tumbani, derazalarimiz chekkasini qora aylantirib berdik, откос larimizni chetlarini. Bu mana uyni egasi. Akajon, bu uyingizni ichi, hovli qismi sizga ma'qulmi? Ma'qul. Siz xohlagandek chiqdimi aka? Men xohlagandek chiqdi, juda chiroyli. Tavsiya qilasizmi aka biz ishlarimizni? Tavsiya qilaman. Kim qildirmoqchi bo'lsa, qildirsin, juda chiroyli, mustahkam, yaxshi narsa ekan. Tavsiya qilasiz aka? Tavsiya qilaman. Har bitta insonni o'zini didiga bog'liq. O'zi tanlab oladi, katalog beradigan. Katalogda men o'zim tanlab oldim. Men tanlaganimdan ziyoda qilib, chiroyli qilib berishdi. Rahmat aka, shunchalik mana bizga доверие berib. Aka o'zi ishda ishlar ekan, ertalab chiqib ketib, 2 kunda, через 2 kun kelar ekan uyiga, ishda bo'lar ekan smenada. Biz mana o'z uyimizdagidek qilib, chiroyli qilib, dizayn yaratib, чётко qilib bitkazib berdik. Kimgadir shunday гибкий kamin xizmatlarimiz kerak bo'lsa, nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Shu akadek doim довольный bo'lasizlar, xursand qilib bitkazib beramiz. Aka, tavsiya qilasiz a? Tavsiya qilaman. Laykni bitta bossinmi? Bossin bittalar. Bo'pti, rahmat.